Piterda ushbu joyni bilmagan odam bo'lmasa kerak. Shu paytgacha doim tashqaridan tomosha qilardim, lekin ichkariga bugun birinchi marotaba kirdim. Kirish uchun biletlar narxi juda ham arzon ekan. Nima uchun bunaqa arzon ekan desam, kirib ichkariga ko'rish uchun arzigulik narsani o'zi yo'q ekan. O'ylardimki, 2, 3 etajlari bor deb. Yo'q. Bu faqatgina katta uzun devorlar hamda bu devorlarga chizilgan suratlar ekan. Suratlarga chizilgan birontasini ham tanimadim. Ushbu joyda bironta o'zbeklarni ham uchratmadim. Demak, bu o'rislarni o'zlarini kirib aylanib ketadigan joylari ekan. Bu joyda o'zbeklarga kirishni tavsiya qilmayman, chunki faqatgina mana shu bo'ldi ekan, mana shu ko'rinish. Tashqarisidan ko'rgan ma'qulroq deb o'ylayman. Har doimgidek borgan joyimizdan esdalik qolishi uchun men yonginasidagi suvenir magaziniga kirdim. Eslaringda bo'lsa, doim shunaqa braslet taqib yurardim. Qayerdan oldingiz deb so'rardingiz. Xuddi mana shu magazindan olganman. Har xil ranglari bor. Bu magazinda 2 ta narsa xarid qilsangiz, biri sovg'a.